qariya assalomu alaykum Va alaykum assalom yana uchrashdik yo'ldir bu yo'lga chiqib bormagan yo'ldan chiqib borgan yo'qdir ahvolingiz qanday senga nima bo'ldi deb so'ramaysiz otim qayerda qoldi nega yayov yuribman nima yurish uchun biror sabab kerak ekanmi qariya men sizga o'xshab buncha uzoq yo'lni yayov bosib o'tishga o'rganmaganman yo'l qayoqdan bo'lsinki uning ustida borayotgan otliqmi yayovmi so'z adolatniki bo'lmasa qaroqchiniki o'g'riniki qotilniki bo'ladi aytishingiz mumkinki saljuqliyning beki bor qozisi bor eng avval vazifani o'z ahliga berishing kerak umrida biror kun madrasa tahsili ko'rmagan siyoh yalamagan savodsiz odamga mansab bersang ahvol shunday bo'ladi qozi janoblari bir bechora qariya bo'lsam men bunday gaplarga qayerdan ham tushunay na harf tanidim na maktabda o'qidim na madrasa ko'rdim maktab madrasa ko'rmaganman deysiz lekin siyoh yalagan ilmlarning bir qanchasi to'planib ham siz aytgan gaplarni birortasini ayta olmaydi. bilmasam siz emas bundan keyin qaroqchilar o'g'ri muttahamlar g'am cheksin